Uchun aziz qadrdonlarimiz, o'zimizni har doimgi traditsiyadan chiqmagan holda O'zbekistonda estrada yulduzi, o'zimizni suyukli Hamdonjon Sabirov kecha o'tkazgan konserti uchun ozgina tabrikimiz bor. И hammanglarni nomidan nimamiz bor? Hammani nomidan soatlarimiz. Президентский. Ana shu ajoyib, maylimi, hozir birinchi sizga, sizni doim yoningizda yurgan, sizni qo'llab quvvatlagan yigitimizni o'zingiz chaqiring. Deyman. Bo'lmasam Mirjon Ashrapov mumkinmi? Ha, bilasizlar, yaxshi prodyuser eng yaqin inson, eng yaqin do'st bo'ladi. Shu pastda turasizmi? Bo'lmasam mana shu shunday Hamdamjon yonida tikka turganingiz uchun, doim yonma yon bo'lganingiz uchun mana shu xalq nomidan sizga. Mana bu gramota, bu gramota maniki emas, o'shaning uchun o'zimga присвоить qilolmayman. Bu davlat rahbari nomidan kechagi konsert uchun sizga. Qani, Asqarjon, Asqarjon, прочитай, пожалуйста. Hayajon bosyapti ruschani. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Аплодисменты, друзья! За активное участие в благотворительных мероприятиях в помощь детям Buni инвалидам. Instagramingizga hamma joyga qo'yib, orqasidan nima qilmang. Hamma. Mana shu soat ham ana shu xayriya konsertlarga, boshqalarda qatnashib turganingiz uchun. Tabriklaymiz. Sizlarga sovg'a bermadim. O'zingiz sovg'a. Kelganingiz sovg'a, boringiz sovg'a. Hamma Nigor opa, har doim kelsam siz sovg'a berasiz. Men sizga hech qanaqa sovg'a bermadim. Nima sovg'a beray sizga, ayting. Hammani yonida ayting, xo'p, o'sha sovg'ani sizga beraman. Xalqni xursand qilganingiz sovg'a. Nima qilsam xalq xursand bo'ladi, ayting. Joninglar sog' bo'lsin. Ha, Nigor opam bilan albatta duet aytamiz. Albatta joninglar sog' bo'lsin. Shunchalik qo'llab-quvvatlab kelganinglar uchun rahmat. Nigor opa, sizga rahmat. Komandangizga rahmat aytamiz. Umringlar uzoq bo'lsin. Joninglar sog' bo'lsin. Shunchalik qo'llab-quvvatlaganinglar uchun rahmat kattakon opajon. Дорогие друзья, с нами сегодня великолепный Хамдам Собиров. Искупаем аплодисментами. Спасибо большое. Просто